Aholi sonining ortishi, yangi iqtisodiy quvvatlarning ishga tushishi elektr energiyaga bo'lgan talabni oshirmoqda. Bu o'z navbatida muqobil energiya manbalaridan foydalanishni taqozo etadi. Bu borada ishlar ko'lami Namangan muhandislik texnologiyalar institutida ham kengaymoqda. Ayni vaqtda ta'lim dargohida 76 dona quyosh panellari o'rnatilgan. Yashil loyiha evaziga 40 kilovatsoat elektr energiyasi olishga erishilmoqda. Namangan muhandislik texnologiya institutida 2022 yilda ikkita o'quv binosiga 40 kilovatli, ya'ni 76 dona quyosh panellari va 1 dona 1000 litrli suv isitish tizimi hamda 16 dona tashqi yoritish chiroqlari o'rnatilgan. Ushbu ishlarni amalga oshirish uchun 550 million so'm mablag' sarflandi. Natijada ishlab chiqarilgan elektr energiyasi hisobiga 1 yilda o'rtacha 114 million so'm mablag' iqtisod qilinmoqda. Ikkinchi o'quv binosi to'liq mana shu quyosh panellaridan olingan elektr energiyasi asosida o'z faoliyatini olib boryapti. Elektr energiyasiga sarflanadigan mablag'lar tejab qolinyapti institutda. Bu ortilgan mablag'lar hisobidan institutning infratuzilmasini oshirish, o'quv auditoriyalariga laboratoriya jihozlarini olib kelish borasida ishlar amalga oshirilishi belgilangan. Bundan tashqari mana shu elektr energetika sohasida institutimizda ajoyib ilmiy maktab yaratilgan. Bu joyda professor o'qituvchilarimiz, yosh olimlarimiz tomonidan quyosh panellaridan samarali foydalanish borasida bir qator ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirilyapti. Joriy yilda ham 1000 kilovatli 200 dona quyosh panellarini ta'lim dargohining boshqa bir binosiga o'rnatish ustida ish olib borilmoqda. Bu bilan institutda 288 million so'm mablag' tejab qolinadi. Umuman quyosh panellari o'rnatilish hisobiga 410 million so'm mablag' tejalishiga erishiladi. Yashil energiya manbalarini amaliyotga tatbiq etish borasidagi ishlar institut jamoasi oldidagi eng muhim vazifalardan biriga aylangan. Ushbu qurilmamizni mikrokontrollerga dastur yozish orqali quyoshga kunga boqarga o'xshagan tizimda o'zi avtomatik quyosh qayerda bo'lsa, o'zi joylashuvini topib, quyoshga to'g'ridan to'g'ri qarash natijasiga erishyapmiz. Bu bizga nimani olib keladi? Quyosh energiyasidan energiyani to'laqonli olishga imkon beradi. Quyosh panelimizga quyosh yaxshi tushmagan holatda elektr energiya kamroq yetib boradi va kamroq tok ishlab chiqaradi. Endi buni quyoshga to'la qaratadigan bo'lsak, 90 gradusli burchakda biz quyoshdan maksimal ravishda elektr energiya olamiz. Ilmiy tadqiqotdan shulardan iborat. Quyosh panellari bulutli havo va hatto qor yog'ib turgan vaqtda ham energiya ishlab chiqaradi. Katta samaradorlik uchun ular ma'lum bir burchak ostida o'rnatilishi lozim. Bunda panelning ekrani qancha katta bo'lsa, samaradorlik shuncha yuqori bo'ladi. Ayni vaqtda ta'lim dargohida ushbu yo'nalishdagi ilmiy tadqiqotlarni ko'paytirish va amaliyotga tatbiq etish ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu albatta o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatadi.